bahası 1700 dekabr. 1700 dekabrdagi baliqlarning bahasini aytib o'tamiz, ham ko'rsatib o'tamiz sizlarga do'stlar. Qaranglar. Mana baliqlarning bahasi 25 ming. Mana tanlovga kiritildi. Laqqalar ham bor ekan, laqqalar ham keladi. Chiqib xullas 14 ming so'mdan 25 ming so'm. Oq baliqlar ulug'lari 18 ming so'm. Ibi 1 kg ziyatlari tamomiy 14 ming so'm bo'ldi baliqlar. Yani kimyetchi hamdaringiz? Ha. Ajoyib bajar qo'ronlar. Hozir boramizda oldin vodoxoz tutdi undan bol. Ha, shu boliqlar ham bor edi. Kiram ular. Qalay, boliqlarni ko'rib beraylik. Chiqing, men chiqib kelinglar. Videomuz bez montaj bo'lgan, Alloh qala yetib qolar. Shunda. Chekala olib qolar, dayi. 7-8 kilo. Ina. 7-8 kilo yoradigan bu laqqalar. Yangi yil Alloh qala ina. Xudo xolasi. Kilosinchadan bo'ladi buni? 60dan. 60 ming so'mdan bo'ladi ekan. Adres ina baliqxona. Oldan ham bizga video yetkazdinglar. Bilaverasizlar. Anda 20 çayxanada 9 taşlardan gelasizlar. Bozorda eng arzon baliqlari shu yerda jo'ralar. Alloh qila, yangariqni baliq novosidan savqozimi, baliq zavodidan ish qilib. Vin savqoz deymi, shundan kelib turibdi bular. Qo'rma, baxil turgan baliqlar. Ajoyib. Kelaverasizlar shu yerda do'stlar. Videomiz bez montaj bo'ladi, adresni bildingizlar. Goodbye, hammaga sog'lik.